Ha. Nima bo'ldi, o'g'ilmi, qizmi? Qizcha. Yaxshiyam o'g'il bolaga tayyorgarlik qilib qo'ymamiz, qara. Mayli, umri bilan bergan bo'lsa. 2 Ko'k chiqdi, nima bo'ldi? Voy, o'g'il. Qayerdan bilding sen o'g'illigini? Hali qorning chiqqani yo'q. 21-asrda yashayapmiz-ku. Keyin kalendarga qaradik. Satosh aytuvdi-ku, dushanbadan seshanba oqshomiga deb. Voy, qanday. Hozir opa, endi shu o'g'ilchamizni sunnat to'yiga aytmoqchi edik. Bo'ldi? Boramiz, gap bo'lishi mumkin emas. Qachon? Hali tug'ilgani yo'q. Qornida bor, lekin UZIda ko'rsatdi, ko'rsatamisini? Ha, kalendarga qarab, dushanbadan seshanbaga o'tar kechasi o'g'il devdi, o'g'il. O'g'il bo'ldi. Endi biz erta kelganimiz sababi ungacha bironta hit bit qilib turing demoqchimiz. Bekor o'tirmasin-da. Ha, bekor ko'k jiguliga o'xshagan zo'ridan bo'lsa. Bo'lsa. Tug'ilib olsin bo'lmasa. Rahmat. Men tayyorgarlik ko'rib turaman. Qatarga yomon tiqqansiz uzoqdan. Aka, shu bo'lajak o'g'ilchamizni sizga shogirdlikka bermoqchi edik, akajon. Olamiz. Qani farzandinglar? Olib keldinglarmi? Yo'q, hali tug'ilgani yo'q. Hali qornida, o'zida bilyapti-ku o'sha o'g'illigini. Shunaqa tepadi, shunaqa tepadi, bir tepadi bor. Mana sherimga kelib ketdi. Tepyaptimi? Bo'lib qolaman. Oyog'i ham uzun ekan. Sizga o'xshaydi. Oling. Oldin tug'ilsin. Keyin olib kelasizlar. Bo'ldi, yozib qo'ying. Yozib qo'ying. Abduqodirga ayting, sal padeshka qilaylik, tortsin Manchesterga. Bu bo'ladigan, sochlari ham uzun. Ha, ha, uzun sochlar. Nim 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 deb silkilatadi. La, u onani qornini sochi. Uni oldirib tashlaymiz keyin. Unda sartarosh gaplashib kelaylik. Jo'ra, sani gender tengliging nima chiqdi? Yo, pating. Ha, gender patring nima chiqdi? Qiz chiqdi bizda. Bizniki o'g'il chiqdi. Qara, endi o'g'ilchamizga borki kelin qidirib yurgandek. Shunga sani qizingni olsak bo'ladimi? Tonisi yo'qmi? Endi buni noto'g'ri tushunma. So'rab, surishtirib ol degan. Suv loyiq emasmi? Yo'q, toza lekin. Yaxshi. Kelin nima yeyapti? Sifat shirinligidan yesin, sifatli bola tug'iladi. Bu hozir trendda. Buni zero degani chiqqan, shakarsiz. Saxir borlar ham yesa bo'ladi. Mana shunday yedi. Kenjo'ra, toplerni man Telegramga tashlab yubor, ko'raylik. Ha, ko'zini rangi qanaqa? Ko'z rangini kirishimiz kerak. Bo'ldi, bu ham hal. Zayn tiqib qo'y, qo'y. Onasi yaxshi tug'ib oldingmi, nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Bir surpriz qilib chiqmoqchi edim, o'g'il man mana deb. Ya oldindan bilibsizlar, qanday bildinglar? Men unday qilib ataylab yotuvdim man yashirib. Qanday bildinglar?